o'zi dabdalasi chiqib ketibdi. Mana shu yerga mundoq qarab, daraxtlarga suvlar quyib, oqlab, ko'klab qo'ymasa bo'lmaydi-da. Shu ertaga bir vaqt bo'lsa qarab qo'yish kerak shunga. Qilish kerak. Mana ham mana semirib ketyapsan dedi. Pullarni to'lab, tayyorlab, yig'ib, narsalar sotib olganman, zalga chiqaman. Ertaga qolamiz. Ertadan zal ekan-da bu yog'iga. Endi bunaqa ishlarni o'zi qoldirish ham kerak emas. Bekorga yetishmaydi, bilasanmi? Bugungi ish ertaga qo'yma deyish. Gapirma, senda ham nuqulam. Endi ish boshlayman desang, qolib ketib qolaveradimi? Ha, ko'pincha shuni. Mashina yo'qotadigan kitob bor ekan. Qanaqa kitob? Bugungi ish ertaga qo'yma degan kitob chiqdi. Kecha reklamasini ko'rdim. Yo'q. Olish kerak shuni. Qayerda sotarkan? Magazinda bormi-ku? Yo'q. Mana mashinadan bir 100 metr yurganingda kitobxona bor. O'sha yerda bor ekan, sotayotgan ekan. Shuni chiqib olib kelinglar, yo'q emas, shu kitob olib kel. Ertaga olamiz. Ertaga. Ertaga chiqib bo'ladi, ertaga olamiz.